Yillar davomida Rossiya hukumati Aleksey Navalniy ularga tahdid emasligi va uning hech kimligini aytib keldi. Ammo sud binosi tashqarisida ular tavakkal qilishmadi. Ichkarida esa Navalniyni oynali qafasga qamashdi. Uni shartli qamoq jazosini buzishda ayblashdi. Ammo siyosatchi buni siyosiy o'yinligini ta'kidlaydi. Mahkamada o'tirgan rafiqasi Yuliyaga yurak ramzini ko'rsatdi. Sud hukmi o'qilganda esa o'zini mardonavor tutdi. Ammo Kremlning ashaddiy tanqidchisi 2,5 yilga qamoqqa hukm qilindi. Bugungi kunga qadar Rossiya hukumati Aleksey Navalniyni siyosiy qahramonga aylantirishdan qo'rqib, uni qamamayotgan edi. Biroq vaziyat o'zgardi. Endi Navalniy Kreml uchun panjara ortidan ko'ra ozodlikda yurgani kattaroq xavf sifatida ko'rila boshlandi. Chunki u Rossiyada namoyishlar yuziga, siyosiy o'zgarishlar katalizatoriga aylandi. Navalniyning hibsga olinishi mamlakat bo'ylab odamlarni ko'chaga olib chiqdi. Endi uning qamoqqa tashlanishi xalqaro qoralashlarga sabab bo'ldi. Biz yana bir bor Rossiya hukumatini, Navalniy hamda o'z huquqlarini namoyish qilgani uchun noqonuniy hibsga olingan boshqa yuzlab rossiyaliklarni zudlik bilan va hech bir e'tirozlarsiz qo'yib yuborishga chaqiramiz. Xabar qabul qilinmadi. Bir kun oldingi Moskva. Politsiya Navalniyni qo'llab o'tkazilgan har qanday namoyishni to'xtatish uchun bor kuchi va qat'iyat bilan harakat qildi. Aleksey, biz sen bilan birgamiz deyishga ulguradi u. Hukumat Rossiyaning yetakchi muxolifatchisi qamoqda vaqti namoyishlar zaiflashishiga umid qiladi. Agar tinchlanishmasa, qudratdagi kuchlar ular bilan murosa qiladiganga o'xshamaydi.